Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon moshina bozoridan Lacetti avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2013-yil. Yurgani qancha dedingiz? Ha, 114 ming yurgan ekan, akalar, yurgani ham kamroq. Xullas, 1.8 motorda. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. Endi bilmaganlarga ma'lumot o'rnida boshida aytib o'tib ketamiz, akalar, Lacettilarda birdan 3-pozitsiyagacha hammasida ABS konditsioner bo'ladi. Balonlariga kelsak, balonlarimiz to'rtta yangi balonga taqilgan, xullas, balon holatlari yaxshi. Salon Nino'ning коврик, чехол ko'ryapsizlar, akalar, salonlari ham chiyli, metib, unaqacha bo'lib ketmagan, xullas, chiroyli qarab, ухоженный mashina ekan. O'zinglar ham ko'rishinglar mumkin. Xullas, коврик i ham, чехол i yangi tashalgan ekan. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. Счет, справка ham, akalar, bor ekan, akalar. Xullas, mashinamiz chiroyli holatda. Lacetti'ni чётко sini minaman degan akalarimiz bosib olgan joyi ekan, temir metallari. И mana, akalar, qozon holatlarini ham ko'ryapsiz, ko'rishinglar mumkin. Qozon holatlari ham чётко. Запаска balon, домкрат. И mana, akalar, ha, bu yerdan ham sekin mana ko'rib, o'zinglar bilib olsanglar bo'laveradi. И mashinani bir qator orqadan ko'rinishi. Aka, motor ходовой lari qanaqa? Motor, ходовой, коробка ishi yo'q. Motor, Oladi, minadi. Ходовой, коробка, xullas, olasizlar, minasizlar, mashinaga unaqa umuman расход yo'q. Ikkinchi pozitsiya mexanikada. Краска si? Краска si yo'q, toza. Краска si ham, akalar, toza ekan. Narxini qancha deyapmiz, aka? 8 ming o'tib beramiz. 8 ming kami bor, a? Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Tushmadi. Savdosi. Savdosi bo'lmadi endi. Endi xudo xohlasa. Variant barter, bank. Barter bilan bank bo'ladi. Barter demonboshlarga bank qilib olsanglar bo'laveradi. Variantga chiqmaydimi? Variantga ham chiqaveradi. Qancha pul ular bo'lsa telefon qilsin variantga? Gaplashamiz aka telefonda. Ha, o'zinglar telefon qilib, akalarni o'zlari bilan kelishib olasizlar ekan. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 140. 140. 04. 04. 90. 90 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Lacetti mashinamiz 2013-yil, 286 ming yurgan, a? 286 ming yurgan, 1.6 motorda, akalar, 3-pozitsiya, avtomat коробка. Xullas, 1.6 motor ko'pchilik akalarimiz qidiradi-yu, mana endi bosib olgan joyi ekan, ko'ryapsizlar motor holatlarini. Подрамник, choklari, усилитель lar, gaz yo'q ekan shekilli, aka, bor, ya, gazi bor ekan, akalar. Gazlarigacha, akalar, bor ekan. Balonlariga kelsak, Коробка da ishi yo'q. Balonlari ham, akalar, yaxshi holatda ekan. И saloni, Nino'ning коврик, чехол, xullas, mana salon holatlari, mana lyuklarigacha, akalar, ishlab turibdi mana, o'zinglar ko'ryapsizlar. Konditsioner hammasi ishlaydi. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak. Hozir sekin mana ko'ryapsizlar, akalar, temir metan. Xullas, и mana Запаска si mana. Qozon, и ha, ular запаска balonlari, akalar, turibdi ekan, akalar. И mana bagajimizda mana chok holatlari, orqa oyna, mana mashinamiz orqadan bir qator видюха si. Motor, ходовой, коробка? Umuman ishi yo'q. Umuman ishi yo'q, a? Akalar, olasizlar, faqat minasizlar, mashinaga расход qilmaysizlar ekan. Mashinani holatini ko'rib turibsizlar. Ген chiqadimi? Keyin chiqadi. Ген ham qilib olsanglar bo'laverar ekan. Краска kaltaklarichi, aka? Краска si сапожок ida краска si bor. Сапожок ida краска si bor xolos, a? Motor, ходовой lari yaxshimi? Hamma yo'q o'zi. Расход yo'q, a? Yo'q. Motor расход yo'q, Yo'q. Ходовой lari yaxshi, akalar, javobga deyishyapti. Ular mashinani holatini o'zinglar ham ko'ryapsizlar. Краска lari ham bitta сапожок ida bor ekan, xolos, akalar. Narxichi? 7,5 da o'tib beramiz. 7,5 ming kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Yo'q, hali bo'lmadi. Endi variant barter, bank? Buni ham shunaqa 3,5 puli borlarga kelishaveramiz. 3,5 ming puli borga variantga chiqaveradi. Barter deymoshlariga bank qilib olsa ham Tikoga ham. Tikoga ham, akalar, barter ham bo'laverar ekan. Ular telefon nomeringiz, aka? 90lik. 90lik. 140. 140. 04 90. 04 90 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Avtomobilimiz, akalar, молочный цвет dagi Lacetti mashinamiz 2012-yil. Salkam, akalar, yurgani 500 ming bo'libdi, birinchi pozitsiyada. Xullas, avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.8, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor, akalar. И mana, o'zinglar ham ko'rib turibsizlar, konditsioner ishlaydi, konditsioneri. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta yangi baloncha taqilgan, xullas, balon holatlari yaxshi ekan. И salonni, akalar, Nino'ning коврик, чехол, salon holatlari. Xullas, moshina, aka, akalar, dehqon akalarimizga, akalarimizda tilim chiqib qolyapti endi, ko'p gapirib, akalar, endi shunaqa bo'ladida. Temir metan. Bagajimizni choklari, запаска balon, домкрат. И mana bagajimizni bu yoqdan chok holatlari, akalar. Mashinani orqadan bir qator видюха si. Nima deyapti endi, akalar, mashina? Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motorda расход yo'q. Расход yo'qmi? Motorda расход yo'q, ходовой da ishchi. Ходовой da ham ishi yo'q ekan, akalar. Nimami, qayerda mashinasi ekan, aka? Buloqboshini mashinasi. Краска kaltaklarichi? Краска kaltagi. O't betida bu. Yo'l berdida bor, oldi orqalari печать mi? Oldi orqalari. Akalar, печать bemalol kelib, tekshirtirib, xullas ko'rsatib olaversa, mashina o'zinglardan, dehqonchilik, a? Mashina akalarimiz o'zlaridan, dehqonchilik. Aka, narxini qancha dedik buni? 5,5 ming kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Bo'lib turibdi. So'rab so'rab ketishyapti. Variant, barter, bank? Yo'q. Faqat narxga. Faqat, akalar, narxga sotilar ekan. Telefon nomeringiz? 88 047. 88 047. 07 79. 07 79 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqamiz. Mashinamiz 2012 yil, salkam 500 ming yurgan, xullas birinchi pozitsiya, mexanika. Xullas, akalar, u yer bu yerda bor deyishyapti. Краска larni keyin kelib bemalol ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar mashina dehqon akalarimizdan. Ertaga avtomobilimiz, akalar, oq rangli Lacetti. Mashinamiz 2010 yil, 191 ming yurgan ekan, akalar. Mashinamiz birinchi pozitsiya, mexanika. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.8, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas gazlari bor. Balonlariga kelsak, balonlarimiz ham, akalar, o'rtacha holatda ekan. Juda yomon ham emas, yaxshi ham emas, xullas yaxshi holatda, aka. Minib tursa bo'ladi. Linonin yo'q, коврик lari, чехол lari, salon holatlari, orqa oynalari тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Orqa stoplar bo'lib turadi, stop ko'rishlar mumkin. 2010 yil, akalar, mashinamiz. Temir metan. И bagajimiz, akalar, chok holatlari, запаска balon, xullas hammasi bor ekan. И bagajimiz bu yoqdan ham bir qator choklari. Mashinamizni orqadan bir qator lavhasi. Aka, motor ходовой lari yaxshi? Oladi, minadi, xudo xohlasa. Xullas, akalar, motorda расход yo'q ekan, ходовой lari ham yaxshi. Olib turib расход qilmaysizlar, olasizlar, faqat minasizlar ekan. Qayerda mashinasi? Shaharda mashinasi. Краска kaltaklarichi? Ikkita сапожок ini hisoblamasa toza. Ikkita сапожок ida bor. Xullas, akalar, mashinamiz toza ekan. Краска lar bittami? Ha, bitta ekan. Uzr, akalar, adashib ketibman. Narxini qancha deyapmiz? Bu uyda yaqin qilib aytamiz. 5800 ozgina kami bor. 5800 ozmoz kami bor. 3000 puli borga variant ham o'ynayveramiz. 3000 puli borga, akalar, variant ham chiqaveradi. Shaharda. Oyma oy berishga, xullas 3000 puli borga variant ham chiqar ekan. Faqat shahar, Andijon shaharigami? Andijon shahri. Yo, viloyatga emasmi? Yo'q, shahar. Faqat shaharda, akalar, o'ziga ekan. Barterda ham moshlariga, barteri ham bor, a? Barteri bor. Bank yo'q. Bank yo'q ekan. Telefon nomeringiz, aka? 99lik 219 39 39 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, qora rangdagi Lacetti. Mashinamiz 2013 yil, 201 ming deyishdi, menimcha. Ha, 201 ming yurgan ekan. 3-pozitsiya, avtomat коробка, aka. 3 avtomat, 1.6 motorda, akalar. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas gazlarimiz bor. И mana mashinamiz, akalar, motor holatini ko'rib turibsizlar o'zinglar ham. Minishga tayyor deyishyapti. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Saloni linoning yo'q, коврик lari, чехол lari, salon holatlari mana ko'ryapsizlar, akalar, avtomat коробка, lyuklari ham mana ochiq turib, ishlab turibdi, akalar, xullas lyuklari ham. Ha, orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan и Ha, xullas, akalar, запаска balonlari ham yaxshi, yangi holatda ekan. Домкрат bilan ключ qo'ysanglar bo'ldi. Xullas ko'ryapsizlar o'zinglar. И bagajimizni choklari, avtomobilimizni bu yoqdan bir qator ko'rinishi. Aka, motor ходовой lari? Bu holat расход yo'q, aka. Motor расход yo'q. O'zi uchun dokumentga расход qiladi, xolos. Aha. Olasizlar, akalar, minasizlar, unaqa расход yo'q ekan. Motor, ходовой, xullas hamma yog'i четкий. Расход ila bitta dokumentga и kamchilik bitta shofyor, akalar. Краска kaltagi qanaqa? Сапожок da hisoblamasa, oldi крыло da, betida, aka, bu. Oldi крыло ni, chap крыло da, betida. Betida, ha. Qolgan joyi yaxshi. Qolgan yerlari toza. Hani Lasetti'da, akalar, bilasizlar, kasali ko'p Lasetti'larda. Hani o'xshayib qolganiga, akalar, mana bunaqa bo'lib qolgan hisobiga, xullas lak sepilgan ekan. Lasetti'da ko'p, Lasetti'lar kasali, xullas Lasetti'da kasali. Narxi, aka, buni? Keyin 7000 dan o'tib beramiz. 7000 kami bor, a? Kami bor, xudo. Savdosi bo'ldimi? Yo'q, savdosi. Endi variant barter bank. Bank bor, barter bor. Kelishaveramiz. Bank qilib olsanglar bo'laveradi, barter bor, variantga chiqam. Variantga ham chiqadi. Qancha pullar bo'lsa telefon qilasan qo'llab. 3-4 ming puli bo'lsa. Eng kamida 3-4 ming, 3 ming, 4 ming pullar bo'lsa Andijon shaharda o'ziga variantga chiqaverar ekan. Telefon nomeringlar. 93lik 93lik 468 468 ha 478 0550. 0550 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangli Lacetti mashinamiz 2011-yil 300 ming yurgan deyishyapti akalarimiz. Xullas, birinchi pozitsiya mexanika. Avtomobilimiz motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas akalar, gazlari bor. 1.8 motorda balonlariga kelsak, balonlarimiz o'rtacha holatda ekan. Saloni. Ninoning ko'rish чехол, salon holatlari ko'rishinglar mumkin o'zinglar ham. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator akalar, salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib yuboramiz akalar. Temir metal. И mana choklari и bagajimiz akalar, chok holatlari. Mashinamizni orqadan bir qator ko'rinishi. O'tiraylik. Nimaga? Abuku. И mana bu yoqdan ham bir qator akalar videopasi. Aka, motor ходовой yaxshimi? Ha, o'rta holat. Motor расход i? Yo'q. Motor расход i yo'q, ходовой o'rta holatda deyapsiz. Ходовой lari akalar o'rta holatda ekan. Qayerda mashinasi? Shaharniki. Shaharda mashinasi. Краска kaltalari? Bor, yer bu yerda. U yer bu yerda bor, a? Old orqalari печать mi? Orqada bor. Orqasida bor, a? Oldi oldi печать. Oldi. Усилитель yechilmagan. Yo'q, yechilmadi. Orqa ham uncha unaqa страшный. Bu orqa ham unaqa akalar jaf страшный emas ekan. Buni narxini qancha dedik aka? 5 ming olib beramiz. 5000 kami bor. Savdosichi bo'ldimi, yo'qmi? Bo'lyapti. Variant barter bank. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Faqat naqdga. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 90lik 90lik 206 206 06 56. 06 56 raqamlariga akalar aloqaga chiqaramiz. Mashinamizni holatini ko'rib turibsizlar. Telefon qilib bosaveradigan, kelishaveradigan joy ekan. Kanalga obuna bo'lamiz. Videomizga akalar layk bosib, maksimal поддержка da bo'lasizlar degan umiddamiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangli Lacetti avtomobilimiz 2010-yil 305 ming yurgan, 3-pozitsiya avtomat коробка ekan akalar. Mashinamizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas akalar, xullas gazlari bor ekan. И mashinamizni mana motor holatini o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Balonlariga kelsak, balonlarimiz o'rtacha holatda, 3-pozitsiya avtomat коробка da akalar. Salon qismiga kelsak, Ninoni yo'q, ko'riklari, чехол lari, mana salon holatlari, avtomat коробка, 3-pozitsiya, mana lyuklari ham ishlab turibdi. Chiqib turibdi akalar, orqa oynalar tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator akalar salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosamiz. Temir metal и mana choklari, запаска balon, xullas akalar hammasi bor ekan. Mashinamizni mana orqadan bir qator videoxasi. Hozir qolgan ma'lumotlarni egalaridan olamiz. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motorlar расход yo'q, ходовой, коробка hammasi zo'r. Motor расход yo'q, Yo'q, yo'q. Ходовой, коробка hamma yo'q, чётко, xudo xohlasa, olib turib mashina minishga tayyor ekan. Ha. Konditsioner ham ishlab turibdi. Konditsionerlar. Konditsionerlari ham akalar ishlab turibdi ekan. Qayerda mashinasi ekan? Bu Navoiydiki generalni ham o'tkazib hamma yoq bo'laveradi. Mashhadda Ular bitadi. gen ham chiqaveradi. Ha. Andijonda bitadi hamma yoq. Ha, xullas akalar Andijonda bitadi ekan hammasi. Ha, gen qilib olsanglar ham bo'laverar ekan. Краска kaltalari? Пятно lar bor, bir 20% краска. 20% cha bor. Пятно lar Ha. hisobiga, пятно lar hisobiga akalar 20% cha краска si bor ekan. Narxini qancha deyapmiz? 5200 yilda o'tib beramiz. 5200 ozma-oz kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Bo'ldi, 47 da to'xtab turibdi. 4700 da To'xtab. berilmayapti. Ha. 4700 ga akalar berilmayapti ekan. Variant barter bank Kelishaveramiz. Variantga chiqaveramiz. Qancha pullar bo'lsa telefon qilsin variantga? 2,5 3 ming bo'lsa. Eng kami 2,5 ming. 2,5 ming pullar bo'lsa Ha? telefon qilsanglar variantga ham chiqaveradi. 5,5 ming kami bor deyapti. Telefon nomeringizni aytingda. 93 93lik 692 692 70 44. 70 44. Navbatdagi avtomobilimiz 2010-yil 460 ming yurgan ekan akalar. Avtomobilimiz xullas birinchi pozitsiya mexanika. Motor qismiga kelsak. 1.8 motorimiz, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas akalar gazlari bor ekan. Balonlariga kelsak, balonlarimiz almashadigan holatda akalar. Linonin коврик, xullas, linonin bor, коврик lari yo'q, чехол lari и mana salon holatlari. Чехол lari ham, akalar, yangi чехол gacha taqilgan, xullas, чехол holatlari ham yaxshi ekan. И mana orqadan bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Hozir buni bu yoqdan temir metan. И bagajimiz, akalar, mana chok holatlari. И mana bu yoqdan ham bir qator chok holatlar. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Расход yo'q, a? Motorda расход yo'q, ходовой da ham ishi yo'q ekan, akalar. Qayerda mashinasi? Sharxonda, Sharxonda, akalar, mashinasi ekan. Краска kaltagichi? Kaltagi yo'q, aka, uchta detalda, to'liq detal, uchta detal. Joylarida bor pastda. Uchta to'liq detalda oldi orqalari печать mi, aka? Печать. Oldi orqalari, akalar, печать ekan. Narxichi buni? 5,5 ming kam. 5,5 ming kami bor. Variant barter bank, Barter bor. Barter degan boshlarga variantga chiqmaydi. Hech telefon nomeringiz? 94lik 94lik 872 872 41 72. 41 72 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz.